Assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar, assalomu alaykum kulgu ustasi muxlislari. Ko'rsatuvimizni jonli tarzda hamda oynay jahon orqali tomosha qilayotgan aziz muxlislarimiz uchun chiroyli qarsaklarimiz. Bugun 14-yanvar, vatanimiz himoyachilarini bayrami. Barcha aka-ukalarimizga, yigitlarimizga, harbiylarimizga bayram muborak bo'lsin. Bugun bir qancha elimiz, xalqimiz suygan so'z ustalari, ijro sohiblari, siz, biz ijrolarga mazza qiladigan, sevib tomosha qiladigan qiziqchilarimiz davramizda hozir nozir bo'lib turibdi. Marhamat, ularni davramizga Guldiroz qarsaklar sadosida taklif qilamiz. Bravo! Jamoasini eng umidli ishtirokchilardan Ahmad Temirov, Guldiroz qarsaklar, marhamat. Assalomu alaykum. Ahmad aka, xush kelibsiz. Marhamat, joyingizga kela olasiz, bemalol o'tiraverasiz. Bayramlar muborak. Rahmat o'zingizga ham. Harbiy xizmatda o'taganmiz, harbiy xizmat. Yo'q, o'tolmaganman. Shu o'qishda insta bo'lib qolganman endi. Achlini bo'g'rib, faqat o'qishga to'g'ri kelib qolgan. Yosh bola yoshligidan orzu qiladi, katta bo'lsam harbiy bo'laman deb. Sizda shunaqa orzu umidlar bo'lganmi yoki faqat san'atkor bo'lish? Hali ham bor bu orzu. Hali ham bor. Hali ham bor. Xudo xolasa erishamiz degan umiddamiz bu orzuga. Xudo xolasa. Qarang, bugun sizni raqibingiz kim deb o'ylaysiz? Raqibim endi qaysidir kuchli insonda. Bu inson sizlar bilan birga bitta sahnada ijod qilgan. Ha, u insonni yaxshi taniysiz. Kutib olamiz hozirgi kunda o'zlariga ko'plab muxlis orttirayotgan ajoyib qiziqchimiz Jamshid Normatov davramizga Guldiroz qarsaklar bilan taklif qilamiz. Marhamat Jamshid aka. Bugun YouTube'da arkanmanda ya. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Omonmisiz? Men bilmadim. Bayramlar muborak bo'lsin. Jamshid aka, kayfiyatlar qanaqa? Rahmat, yaxshi. Bayramlar qutlu bo'lsin, zo'r. Siz harbiy xizmatda bo'lganmisiz? Ha, biz Gruziyada. Ya. Men ko'rgan odam aka Gruziyada bo'lganmiz deb. Yoshim kattaga o'xshaydi bilmayman. Assalomu alaykum. Emas, birinchi marta ko'rganda u xirurgiyadan chiqqanlar deb o'ylagandim. Yo, mani yana boshqa ko'rganlar o'tib bo'lganmikin deb. Yo, xudo saqlasin. Pensiyaga chiqqanmikin. Men MPRda xizmat qilganman. Chirchuvda. Bir oylik. Bugungi mana raqibingiz Ahmad akamiz. Ularni 5 balldan 10 balgacha baholang kuchlarini. 20 qo'ysam bo'ladi. Qarang, qarang. Siz baholang 5 dan 10 gacha. 100 ball. Jamshid aka. Yaxshi. Tanigan odam yaxshi biladi Jamshid aka. Rahmat. Tanimagan odam endi biladi. Har ikkala uylar ham tayyor bo'lsanglar, biz birinchi shartimizni boshlaymiz. Marhamat. Birinchi shartimizda qiziqchilarimiz bir-birlariga latifalar orqali hujum qilishadi. Ulardan yagona talab kulib yubormaslik. Aliga 30 litr sut beradi ya. Moling sigiring 30 litr sut beradi. Qoyil qoldim. Qana qilib bunga erishgansan? Qana qilib 30 litr sut beradi moling? Har kuni ya? Desa, buni yo'l oson debdi. Shunda molxonaga kiraman deb pichoqni olib, bugun sut ichsammikin yo go'sht yesammikin desa bo'ldi deydi. Sut beradi 30 litr deydi. Bo'ldimi? Kuldilar, hisoblab qo'yaramiz. Kulgili ekan, zo'r ekan. Kulgili. Lor bor, doktor. Lor. Shu lor oldiga borib, shu doktor shu barmog'im uchi og'riyapti. Shu barmog'im uchi yomon qizarib ketganini qarang, yomon og'riyapti desa, "Yo, kechirasiz, men lorman" debdi. "Ya, siz oxirigacha eshiting, doktor" debdi. "Biz o'yin o'ynaymiz" debdi o'rtoqlar bilan. Hamma barmog'ini uchini stolni ustiga qo'yadi debdi. Ha deganda bolg'i bilan ura tushanda olib qochish kerak debdi. Shu ha ni eshitmayapman doktor. Kuldilar, marhamat javobga davom etasiz. Anaqa qo'shnisi, ha qo'shni debdi. Kecha soat 3 da debdi. Doktorlar yurgan ekan uyingizda deb beva ayolga aytib qopti qo'shnisi. Maziz bo'lmadimi yo? Ah, doktor yurgan ekan, kechasi 4 da eshigingizda edi, maziz bo'lmadimi desa, ana beva ayol ham, "Ha, kechasi 3 da sizlarnikida ham ikkita vayenni chiqib ketdi, urush bo'layapti" dedi men. Kuldilar, yaxshi. Marhamat, davom etasiz. Bitta bog'bon bog'da yursa, aha, olma daraxtida bitta o'g'ri olmalarini endi teriyotgan ekan.
Şuna barıt dedi. Şuna kılıp kulağıdan şaptı. Kim sen dedi. İnlemezmiş oğra. Kulağını yakşılıp tartıp. Kim sende o aman dese, inlemezmiş oğru. Karağı deyindi, korunma yaptı bağbanı. Şuna ikinci kulağıdan almışak dedi. Kim sende o aman dese, cebbar men dedi. Kaysi cebbar dese, sokağı cebbar dedi. Kapırtır var dedi. Yaşı. Sokağı hem kapırtır var. Fil'de işini ters takılatken eken, daha fil çıktı da. Kim yok karısı? O fil dip durdu yine bir ters. Ya kim o? Da karısı meydi çümeli duruyor ne gen? Kalıp. Ya kim bu dedi yine gen? Ocağınız yüde mi dipti? Yok çıkıp etken. Kim bu? Topamıyor mu hali yandı? O onu siz mi dedi? Ha ha dedi. Kimsiz dedi yine gen? Ha kese ayıtıp koyarsız. Da kotmaçadan gegem tek çirop da ake gip gitti de koyarsız. Şer yo'lda yotgan ekanda endi oyog'i qopqonga tushib qolib, qiynalib yotsa quyon o'tib qolibdi oldida. O quyon desa, quyon qo'rqib, "Assalomu alaykum sher aka, nima bo'ldi? Nima xizmat? Akajonim, nima xizmat?" desa, "Ko'rmaysanmi, oyog'im qopqonga tushib qoldi. O'shanga yotibman yo'l o'rtasida." desa, quyon ham naq qilib, "Chetro yotsang bo'lmaydimi?" deb o'tgan. Yaxshi, yaxshi. Rahmat. Har ikkala qiziqchilarimizga chiroyli qarshiliklarni chalib qo'yasizlar. Rahmat. Bizda ikkinchi shart. Bu shartimizda qiziqchilarimiz boshqa kasb qiyofasida reklamaga muhtoj bo'lmagan mahsulotni reklama qilishadi. Faqat ma'lum bir harfni ishlatmasliklari talab etiladi. Aks holda 10 degi bo'lsa, 10 degi. Marhamat, bu sizga. Aha. Açıp görüşürüz mümkün. Bana. Gugurt. Gugurt. A'ni işletmezsin. A'ni. Ahmet Temir'de. Gugurt'ta A harfini işletmezsin. Yaş bala bu. Yaş bala bu. Assalamu alaikum. İyi ayo. Yap. Gugurt. Zor. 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 Çık. Çık. Zor. Gugurt. İçide. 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 İçide duam mı? İçide. İçide. Üdükler oynayın dişedi mi şunu? Nima gap? Nima qiladi o'ynasa? Uyga o't qo'ygan deyshadi. Chiqik, chiqik. Zo'r, zo'r. Olamizmi, olmaymizmi? Olamiz, qarshi kelar, yaxshi. Rahmat. Mana bu qutni Jamshid akamizga qol. Jamshid aka, marhamat, siz o'zingiz ko'rsatib. Qani, qani, qani. Qiynirganda odammi? Ana. O'. Qani, nimani reklama qilasiz, ko'rsating. Chiqaravering mana. Chotka. Chotka. Tozalaydigan. Sini ishlatmasinlar. Sini. S harfi. Keyin to'y boshlovchisi bo'lib. Atdim aytdim, adet to'rttatuvimizda adet mehmonlari. Mana bu to'rttadan sizlar izlatinglar. To'rtta eng zo'r to'rtta. Tiyimiz ham to'rtalovas. Biz ham to'rtalovas. Sa tamildilarni sochingizni tanimasangiz bo'ldi. Sochingizni. Ha, ha, ha. Sochingizni. Ha, sochingizni. Aramasiz. Tayyamasiz, ha, sey boy. Olin adlanma, olin. Bey, antre. Gözü çürüye gelin. Doğru, karşı giller, yakşı. Yomon ben samarlı. Cemiş, normal tuttu gelin, karşı giller. Ahmet canım, ya. Ya, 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 beni koşama. Ta olama, koşama. Ahmet canlı reklamalar, kim gibi aklı giyemiz, karşı giller. Ahmet. Bu shartimizda qiziqchilarimiz latifani har xil holatlarda ijro qilib berishadi. Ada, baliq ushlagani olib boring meni ham degan ekan. O'g'lim debdi, ha degan ekan. Baliqni eng yomoniga olib boraman debdi. Ertalab turib, har minutda baliq ushlaydigan joyga boraman deb, dengizga olib borib, ertalab 9 da endi uyg'otib borib, dengizda qalmoqni ushlab, o'g'lim qarab turing, 10 minutda baliq ushlaymiz deb, bitta otib qalmoqqa qarab, "Hozir o'g'lim." Hozir deb
6 soatdan keyin baliq yo'qmishda. Qalmoq bor-u, mamna qayib qilib qo'ymabdi. Yo'q. O'g'lim, xudo degan bor, bizga ham bo'lib qolar baliq. Rasa qarabdi, baliq yo'qmishda. Adasi xijolat bo'lib ketibdi o'g'lidan. Deb suvdagi mundoq qarasa, chuvalchang bor-u, suvda turgan chuvalchang. Okey debdi, ketaylik debdi. Yo'q bu yerda baliq debdi. Adasi xijolat bo'lib o'g'liga qarab, "O'sha yerda ovqat bor, ovqatni olib keling, baliq kelguncha yeb olamiz" debdi. Ovqat qolmabdi, uni yeb qo'ygan ekan. O'sha yerda shirinlik bor, shirinlik yeylik, oyiz berib yuboruvdi, shirinlik yeymiz. Ada uni ham yeb qo'yganman debdi. Pechini ham qolmabdimi? Yo'q, uni ham yeb qo'yganman. Ada 6 soat bo'ldi kelganimizga, baliq ham ishlamayapti, yeb oldim desa, adasi ham nima qilishini bilmay qalma oldimda shuyaptida ana chuvalchangimda o'g'liga qaratib, "O'g'lim, mana shu chuvalchangni ham yeb qo'ying, ketamiz" debdi. Shoshilayotgan odam bo'lib aytib bering, shoshilayotgan. Shoshilayotgan. Assalomu alaykum. Tez bitta narsa aytib ketaman. Bitta nima ota rasa xursand ekanda, o'g'lini rasa baliqqa olib borgisi kelgan ekan. O'g'lim, tez-tez bul-bul-bul baliqqa boramiz, baliqqa borib seni bir rasa baliqlar yediramiz, olib ketamiz. O'g'li ham yo'q. O'g'li ham kiyimda qarabdi-da, "Yo'q, ada yeb olganman" debdi. Degan ekan, "Pechini yo'q, yo'q, yo'q." Esga tushqoq chiqayotgan. Oxir adasimda qarab, "Hech narsa qolmadimi?" degan ekan, "Yo'q" degan ekan, yana qolib turib, ketamiz. O'g'li, mashinani ham yeb qo'ying, keyin ketamiz. Andijon shevasida bitta eshitdinglar. "Dada, meni ham baliq qo'yib borasizmi yo'qmi?" degan ekan, ini dadasi, "Olib boraman-da o'g'lim, siz olib bormang, kimni olib boraman o'g'lim?" debdi. "Demak, bo'lib bizni bayram o'tdiga" debdi. "Shuning uchun sizni baliqqa olib boraman, demak, o'g'il bolasiz o'g'lim" debdi. "Siz ham forma kiyishingiz kerak o'g'lim. Uni uchun oldin baliqqa borishingiz bu yerga o'g'lim" deb, ini baliqchiga baliqqa borib, qalmoqni uchigalar nimalarni nima otini maydonga mana yuraveray degan chumolchanglarni qo'yib, otib rasa qarab turibdi, unaka bo'pti ham bo'lmabdi baliq, unakadan ham qo'shibdi, ini ketga tashlaydi muzlab, mudrayib qopdi ikkalasi. Lekin o'g'lim baliq chiqmayapti, ashaydi ayiz ovqat olib kelyapti, ashuni yeb olaylik degan ekan, "Dada, uni yeb olganman men" debdi. "Bo'lmasa ashaydi shirinliklar bor, ashuni olib kelaymi bo'lmasa" degan ekan, "Uni ham yeb olganman men dada" debdi. "O'g'lim, o'zingiz o'z yeb qo'ymabsiz, yaxshi" Kimmi tili uzun bo'yicha jahon chempioni? Kim? Latifana. Tili uzunlik bo'yicha endi jahon chempionati bo'pti. Birinchi ishtirokchi shunday tilini chiqazgan ekan, 2 metr ekan-da, hamma qarsi chalvor. Ikkinchisi tilini shunday chiqazgan ekan, 10 metr ekan tili. Uzun ekan-da endi til. Hamma qarsi chalvoribdi. Uchinchi ishtirokchi kimsa, hali kelmadi, kechga qolyapti desa, eshikdan bitta til kirib kelayotgan ekan. Shunday kirib, uchida qog'oz ham bor ekan. Qog'oz olimdan o'qisa, "O'zim 15 minutda boraman" degan yozuv bor. Yaxshi, yaxshilatib. Toshkent yaqinida yetib beraylik. Toshkent. O'z Toshkentga yetib berdimi? Bolalar bilan o'tiruvdi. Jahon chempionat bo'lib qoldi, juvozim televizordimda oyoqsiz zo'r TV'da jahon chempionat bo'ldi. No. O'tiring. Mana o'tiring. Karochi, no qarasa tildi juvozimni tilli jahon chempionati. Tilliki, tilini ochdi. 2 metrda til bor-u. Qizlar bor-u bo'lib qoldi. Ikkinchi ishtirokchi bor-u. Shunda tilini chiqazdi 10 metr-u. Va, devorda bratallar bor, bratallar mana tez bir qo'llab olish kerak dedi. Shunday ishidan bor, til kirib kelyapti-yu. Bunday qilib stulni tegidan o'tib, bunday tepadan lustrali taylanib, bunday jurini oldiga mashinadan keldi. Til bor, mashinada turib. Bunday peshinaga urib qo'yibdi. Tushatamiz, deb-a?
Tilni uchida yozib o'tiribdi-da. Garuchchi o'zim probkada man 15 minutda boraman. Ikkinchi holat. Yig'lab eting shuni. Bir kuni. Kulmayacaksın. Can cimbenatı bıptı de. Tıl bu içecek ha. Tıl ha. Şunda tıl. Bir tılın çıkarsın. 2 metre ha. 2 metre. Tıl ha. İşi de kırp yaptı. Uy. Üçü de yazıl para ha. Uzun omunu takip varamadı ha bizi. Zor. O'tirib olasiz. Gap yo'q. Uchinchi shartimizni birinchi bo'lib boshlab bergan Jamshid akani latifalar, ijrolar kimga ma'qul kelgan bo'lsa, qarsaklarini chalib qo'yasizlar. Uchinchi shartimiz ikkinchi bo'lib davom ettirgan Ahmad Timirovga qarsaklar. Mana ovozimdan Ahmad. Azizlar, bizda 4-chi shart. Bu shartda ekranda rasmlar aks ettiriladi. Qiziqchilardan biri ekranga orqa turgan holda chalg'ituvchi savollarga javob berish kerak. Mana shu kasb egasi bo'larmidingiz? Ha? Nimasi yoqadi bu kasb sizga? Shu kasb o'zi yoqadi. Yo'q, masalan, nimasi? Nimasiga havas qilib shu kasb tanlagansiz? Formasiga. Yomon emas. Qaysi paytda ishga borasiz? Ertalab, kechroq aytaman. Agar qaytsam. Nima deb o'ylaysiz, bular hozir rasmda nima qilishyapti? Qanaqa rasm o'zi? Shuni rasm turgandir, turishgandir. Keyingi surat. Nima deb o'ylaysiz, shu foydalimi, zararlimi? Foydali bo'lsa kerak. Nimasi foyda? Obshi turishi foyda. Mana shu ishni O'zbek shou biznesdan kim qilgan? Aslbek. Nimaga? Bilmayman, Aslbekga hamma kasb tushadi. Keyingi surat. Do'stingiz bo'lishni xohlayrmidingiz? Xarakter yoqmaydi. Ja oqibat qilib yormaysiz u bilan? Ya, oqibat qilaman, lekin ja oshira olmayman. Bu bilan qatga borgan bo'lardingiz. Lubboy joyiga. Mana keyingi surat. Siz hayotda mana shu narsani har doim olib yurgingiz keladimi? Ishlatganmisiz? Balkim. Islomiyman. Uyda bormi shunda? Yo'q. Bitta uyiz ko'rishim mumkin maligin. O. Bitta o'zingiz ko'tara olasizmi shuni? Yo, ko'tara olmasam kerak. Ichiga o'tirganmisiz? Yo. Umuman o'tirmaganmisiz? Yo, kam o'tirgan. O'z ko'rganmisiz? Yo, ko'rganman, kanishni. Shotda qaysi biri bilan gap o'ynagan bo'lardingiz? O'ng tarafdagimi, chap tarafdagimi? O'rtadagimi. O'rtadagi bilan? Ha. Bu ishni qilib ko'rganmisiz? Bir marta qilganman. Bir marta. Seziladi. Nimasi yoqmagan bu ishni? Qarasam. Qarasam. Yoqmadi, keyin shu bilan qilmaganman. Oho, bundan foydalangansiz, точно. Yo'q. Umumanmi? Yo'q. Uyda bormi shunda? Turadi shekilli. Mazasi yoqadimi? Yo'q. Mazasi yoqmaydi. Nimani mazasi? Qalatroqqa, taxirroqqa qanaqadir? Yo'q. Nima qanaqa unda? Esimda qolmabdi mazasi. Xo'sh, keyingisini ko'raylik. Xo'sh. Bu mana O'zbek shou biznesidan kim bula? O'zbek shou biznesdagi eng puting yaqinman. Guruh emas. Sizga yomon ish qilishmagan bular? Hech qachon. Hech qachon-a? Ular men bilan nima deydi? Meni ko'rsa qochadi. Yaxshi, keling so'ra. Aloqada deng. Shu so'zga aloqangiz bormi? Ishim ham tushmagan. Ay, yo'q. Bitta qarab ko'rsin mumkin. Qarshi kelar. Shartni boshlab bergan Ahmadjonning javoblari qanchalik chiroyli bo'lgan bo'lsa, kulgili bo'lgan bo'lsa, ularga bitta chiroq qarshi kelar chalib qo'yasizlar. Shartimizni yakunlab bergan Jamshid akaga qarshi kelarni chalib qo'yasizlar. Bugun ko'rsatuvimizni g'olibi, kulgi ustasi Jamshid aka aytvorasizmi o'zingiz? Yo'q, Jamshid aka, Jamshid. Ahmadjon Temirov qarshi kelarni chalib qo'yasizlar. Lekin ko'rsatuv yaxshi, ko'z tegmasin. Chiroyli ko'rsatuv bo'pti. Ya rahmat. Vatan himoyachi akalar, umringlar uzoq bo'lsin. Sizlar bor, yurtimiz tinch. Yurtimizga ko'z tegmasin. Xizmat qilishda charchamanglar. Rahmat sizlarga. Vatan himoyachilarimizni
chin yurakdan tabriklaymiz. Har doim shu dunyo turguncha turinglar. Boringlarga shukr. Rahmat kattakon. Rahmat. Azlar bizni mana shu ijtimoiy tarmoqlar orqali kuzatib borishinglar mumkin. Kelasi ko'rsatuvimizda qaysi qiziqchilarimizni chollashimizni esa izohlarda yozib qoldirsanglar kifoya. Mana bu raqamlar orqali esa biz sizlarni jonli ravishda ko'rsatuvimizni tomosha qilish uchun chollab qolamiz. E'tiboringlar uchun rahmat. Sizlar bilan kulgu ustasi ko'rsatuv bo'ldi. Rahmat.